14 kun oldin professor Amro Shodiyevich boshchiligidagi jamoa va Nilufar Rahmatovna boshchiligidagi ayollar jamoasi birgalikda menda kompleksli operatsiya bo'lib o'tdi. Ya'niki body lift va undan keyin torsoplastika operatsiyasi. Men bu yerlarga murojaat qilganimda katta qorin, osilgan qorin bilan kelganman va faqatgina qorinni o'zini operatsiya qilishni so'ragan edim. Lekin bular vrachlar o'zlari maslahatlashib kompleksli operatsiya qilishga kelishdilar, qaror qildilar va bu menda 14 kunlik natija. O'zimni his qilishim juda ham yaxshi. Operatsiyaning birinchi kunida men hech qanday og'riqlar his qilmadim. Haqiqatda og'riqlar his qilmadim. Va hatto og'riq qoldiruvchi dorilarni ham medsestralarga qildirtirmadim. Faqatgina tortishish bo'lar ekan xolos. Og'riq yo'q. Menda bu 14 kunlik natija 2 kilogramm ves men tashladim 14 kunda va hozir men o'zimning figuramdan juda ham mamnunman. Amro Shodiyevich jamoasiga, Nilufar Rahmatovna jamoasiga katta minnatdorchilik bildiraman. Tanlovda adashmang, to'g'ri tanlov qabul qiling va Renaissance klinikasiga murojaat qiling.